Assalomu alaykum. Bugun mehmonimiz. Ismingiz nima? Lobar. Lobarxon. Lobar, yoshingiz nechida? 7-da. 7-da. Ismingiz nima? Ibrohim. Ibrohim, necha yoshsiz? 5.5. 5.5 yosh. Siz demak o'quv markazimizga qaysi fanlarga kelasiz? Men tanar, menchka, arab tili, rus tili. Maktabga borasizmi, bog'chaga borasizmi? Bog'chaga boraman, lekin yopilib qoldi. Yopilib qoldi, nima yopilib qoldi bog'cha? Karantin. Karantin bo'ldimi? Nima uchun karantin bo'ldi? Uzoqlarda chang keldi. Chang keldimi? Chang bilan koronavirus keldi. Shuning uchun yopilib qoldi. Aha. Sizga ko'proq qaysi fan yoqadi? Shularning ichidan? Matematika. Yomon keladigan fanlaringiz ichidan. Arab tili, rus, mental arifmetika. Nimaga aynan mental arifmetikani yoqtirasiz? Chunki logika berishadi. Yo'q, logika berishadimi? Logika nima o'zi bizga qiziq? Narsa topishadi rasmning ichida. Yo'q, yana nimalar bor? Misol yechish. Labirintlar yechasizlarmi? Qiyin emasmi? Yo'q. Ha. Maktabda qaysi fanni yoqtirasiz? Matematika. Matematika. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Doktor. Doktor. Doktorga matematika kerakmi? Nima uchun kerak? Ukollarni hisoblash uchun-a? Kimga nechta ukol qilgan bilish uchun-a? Shunaqami? Ukingiz bormi? Ha. Ismi nima? Ibrohim. Yaxshi ko'rasizmi Ibrohimni? Opangiz bormi? Ha. Ismi nima? Lobar. Necha yoshda? 7. Ha, yaxshi ko'rasizmi opangizni? Urushmaysizlarmi? Urushtiramiz. Urushasizlarmi? Kimda ayb bo'ladi? Ibrohim. Ibrohimdami? Nima qilib qo'yadi Ibrohim? Nima qiladi? Sizni uradimi? Voy, kim uradi? Buncha. Qattiq urmaydimi? Baba yaxshi ko'rasizmi? Keyin oyingiz yoki adingiz urushmaydimi? Urushadi. Kim urushadi? Ayniqsa oyim ko'proq urushadi, adam bitta. Yo'q. Kim urushadi? Ko'proq kimni? Oyim. Oy, kimmi? Sizmi, opangizmi? Ko'proq. Sizmi? Yig'lamaysizmi? Yo'qmi? Yig'laymi? Yig'laysizmi? Hozir kameraga qarab opangizga nimalar deysiz? Sizni ko'rib turgan bo'lsa nima deysiz opangizga? Yaxshi ko'rishingizni bitta aytib bering bizga. Ush qilsak ham yaxshi ko'raman deb aytib beringchi. Ushlam. Ay, yaxshi ko'raman. Meni xafa bo'lmaydi. Nabuni. Fanlarga birga bolasizmi? Ha. Qaysi fanlarga? Mintaniya. Mintaniyaga birga bolasizmi? Mintaniya sizga vosta yoqadimi sizga? Ha. Hisoblashlarni bilasizmi? Hisoblab bera olasizmi? Ha. Misollarni yechib bera olasizmi shu yoshingizda? Ha. Nech xonali yecha olasiz? Bir xonali. 11 xonali. 11 xonali yecha olasizmi? Rostdan. Qanaqa son aytay? 2 xonali. İki xonali. Tayyormisiz? Qo'limizni ko'tarib olamiz. 11 qo'shamiz 11, ayrimiz 22 qo'shamiz 55 qo'shamiz 22, ayrimiz 77 qo'shamiz 44 qo'shamiz 55, ayrimiz 99 qo'shamiz 77 qo'shamiz 22, ayrimiz 44. Javob 55. Xo'p, yana bitta aytsam maylimi? Tayyormisiz? 22 qo'shamiz 22, ayrimiz 44 qo'shamiz 55 qo'shamiz 22, ayrimiz 77 qo'shamiz 44 qo'shamiz 55, ayrimiz 44 qo'shamiz 22, ayrimiz 77 qo'shamiz 88 qo'shamiz 11, ayrimiz 44, ayrimiz 55 qo'shamiz 11. Javob 11. Maladiz, qoyilmisizlar? Xo'p, sizga hozir minglilardan bitta berib ko'raman, yecha olasizmi? Qoyil qoldirasizmi bizni? Xo'p, boshladik. Ikkala qo'limizni ham. 11 qo'shamiz 11, ayrimiz 22, qo'shamiz 44, qo'shamiz 55, ayrimiz 99, qo'shamiz 22, qo'shamiz 22, ayrimiz 44. Javob 0. 0. Yana bitta aytsam maylimi? Kengisi 22 qo'shamiz 22, ayrimiz 44, qo'shamiz 55, qo'shamiz 22, ayrimiz 77, qo'shamiz 22, qo'shamiz 22. Javob 44. 44. Ibrohim, eng yaxshi ko'rgan ovqatingiz nima? Tovuq. Tortmi? Tovuq. Tovuqmi? Tovuqni qanaqasi yoqadi? Qovurilganmi, dimlanganmi, qanaqasi yoqadi? Dimlangan. Dimlangani? Kim pishirib beradi? Oyim. Yoqadimi? Ha. Hozir oyingizga nima deysiz kameraga qarab? Shirin tovuqlari uchun nima deysiz? Rahmat. Mana kameraga qarab ayting. Rahmat, oyim. Oyim, qattiqroq. Rahmat, oyi. Yana nima deysiz? Yaxshi ko'rasizmi oyingizni? Ha.
Ayt. Hazır yaz kurmayı. Xo'p, rahmat Lobar bugungi tashrifingiz uchun. Sizda yana kutib qolamiz. Xayr. Xayr. Rahmat Ibrohim. Arin. Azmita. Namasiya. Nima? Qattiqroq. Yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rasizmi? Voy, rahmat. Keling.